Iloya ilovonda kun ko'rmagin. Butun umr baxtsiz bo'lgin iloyim. Meni o'limi boshini yegan ilonsan, ilon. Butun umr baxtsiz bo'lgin iloyim. Ha, namuncha xursandsiz? Kimdir xursand qildimi? Folbinga bordim. Zo'r folbin topdim. Voy. Kenayni o'qitib keldim. Erga tegolmaydigan qilib o'qitib keldim. Birato'la yo'q qilib yuborardim-u. Nabiramni o'yladim-da. Nabiramga qarashga odam kerak yo'q. Borib darvozasini oldiga sepib keldim. Bopladim. Voy, yaxshi qilibsiz, oyijon, boplabsiz. Bopladim. Meni o'g'lim o'lib ketarkan-u, u kishim erga tegib baxtli yashasinmi? Men bunga yo'l qo'ymayman. O'g'limni xotirasiga xiyonat qilish qanaqa bo'lishi?